Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz yangi hujjat yaratish sozlamalari davomi. Men Buxoro davlat universiteti san'atshunoslik fakulteti musiqa ta'limi o'qituvchisi Rahmatov Nurbek Erkinovich. O'tgan darsda time signature, ya'ni o'lchov sozlamalari bilan tanishgan edik. Bugungi demak mavzuyimizning rejasi, birinchisi takt oldi, ya'ni zatakt, asarning sur'ati temp, alteratsiya belgilari hamda partitura ma'lumotlarini sozlash. Demak, Veselyi neznakomets Nekrasovning ushbu asari demak 4-4 o'lchovda yozilgan, lekin asarning birinchi takti negadir boshqa taktlarga o'xshamaydi. Ya'ni hajm jihatdan kichik. To'g'rimi? Demak, qolgan taktlarga razm solsak, hammasi demak kattaroq taktga, demak, notalari demak ko'proq, lekin birinchi taktga qarasak, ikkita 8 talik notadan iborat. Chunki ushbu asar zatakt asar takt oldi, ya'ni zatakt bilan boshlangan. Bunday taktlarni to'liq stak deb ham atash mumkin. Odatda to'liq stak bilan boshlangan asar uni oxirgi taktda to'ldiradi. Ya'ni demak, agar e'tibor bersak, birinchi demak taktimizda o'zi bo'yatganimizda ikkita demak 8 talik notadan iborat. Bular esa 4 xam deb sanaladi. Ya'ni 4 xam keyingi taktdan 1 xam, 2 xam, 3 xam, 4 xam deb davom etadi. Lekin eng oxirgi taktni qarasak, demak 3 ta demak choraktagi notadan iborat. Bular esa 1 xam, 2 xam, 3 xam bo'ladi. Shunda 4-chi xam demak, birinchi taktdagi 4-chi xam bilan birlashib, to'liq taktni tashkil etgan. Demak, har bitta asarlarning, demak, o'sha zatak bilan boshlangan, takt oldi bilan boshlangan asarlar oxirida uni demak to'ldirar ekan. Agar musiqiy asar zatak bilan boshlangan bo'lsa, biz demak pick up, upbeat bar yorlig'ida to'xtashimiz kerak bo'ladi. Start with bar of late, ya'ni takt oldi bilan boshlang. Matndan oldinga joylashgan kichik kvadrat maydonni katakchani belgilang. Bu esa matnning o'ng tomonida joylashgan uncha katta bo'lmagan to'rtburchak maydonni faollashtiradi. Bu yerda siz takt oldi, demak zatakning kerakli o'lchovlarini, cho'zimlarini tanlashingiz mumkin. Shunday qilib biz qanday cho'zimni tanlashimiz kerak edi? Demak, boya aytganimdek 4 xamdan boshlanadi, ya'ni 4 xam 2ta 8 talik. 2ta 8 talikni demak, o'lchov birligi 1ta chorak talik notaga teng bo'ladi. Shunda biz demak, chorak talik nota cho'zimini tanlashimiz kerak bo'ladi. Ana demak, chorak talik nota cho'zimi. Shunday demak, asarning demak ketishni, demak zatak bilan boshlanadi. Ya'ni 4 ham, 4 ham, 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham, 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham, 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham, 1 ham, 2 ham, 3. 4 ham, 1 ham, 2 ham, xuddi shunday demak, 4 xamdan boshlanibdi va oxiridagi takda 1 ham, 2 ham, 3 hamga demak tugayapti. Musiqada harakat tezligiga temp yoki sur'at deyiladi. Kengi yorliqda tempo, ya'ni yangi hujjatning suratiga tegishli sozlamalarga tahrirlaymiz. Shu maqsadda tempo tekst satrining o'ngdagi to'rtburchak maydondagi kichik strelka bilan turli suratlar ro'yxatini ochamiz va ular orasida kerakli suratni tanlaymiz. Agar suratning asarning surat ko'rsatkichida metronom belgisi kerak bo'lsa, metronom mark yozuvini belgilash kerak. Natijada matn ostida 2ta 4-burchak maydon faollashadi. Ulardan biri nota cho'zimini, ikkinchisi esa raqamli ko'rsatkichni ifodalaydi. Xo'sh, eslatma. Agar asar yozishni boshlashdan oldin albatta ushbu yorliqdagi metronom mark yozuvini belgilang. Shunda asarni tahrirlash paytida suratni istalgan vaqtda va xohlagan tezlikda eshitish uchun o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu deganiki, demak, agar biz o'sha har bitta o'sha asarni
sözlamalarını takla etken vaktimizde metronom mark yani işte metronom bilgilerini ifadelerini faullaştırgan holda koysaygar bizler keyinçelik asarını yozgan vaktimizde onu türlü xil demek templarını özgertiriş imkoniyatiga ega bilamiz. Keyingi yorliq key signature setup yani alterasiya belgilarini sozlash. Ushbu yorliqning sarlavha paneli ostida alohida guruhlarga to'plangan tonalliklar ro'yxatini ochishingiz mumkin bo'lgan to'rtburchak maydon mavjud. Bu yerda joylashgan ro'yxatda 5 ta bo'lim mavjud. Bilamizki, tonalliklarni demak 5 xil tonallikka demak turlarga bo'lish mumkin. Bular demak diezli major, bemolli major, diezli minor, diezli major hamda alterasiya belgisiga ega bo'lmagan tonalliklarga bo'lishimiz mumkin. Alterasiya belgilarsiz tonalliklar demak birinchi demak vkladkaga turadi. Birinchi demak yorliqda bular no key signature deyiladi. Demak bu demak no key signature bo'limida 3 ta tonallik mavjud. Birinchisi do major, ikincisi uning paralel tonligi la minor hamda uchinchisi demak atonal tonalliklarga kiradigan demak tonalliklar kiradi. Major sharp keys, diezli major tonallikları. Demak diezli major tonalliklarga bilamizki sol major, re major, la major, mi major, si major hamda fa diez major hamda do diez majorlar kirar ekan. Xuddi shunday bemolli majorliklar ham demak xuddi shu asnoda demak ketaveradi. Minor demak minor sharp keys esa diezli minor tonalliklar ro'yxatiga kiradi. Minor flat keys esa bemolli minor tonalliklar kiradi. Masalan bemolli minor tonalliklarga nimalar kiradi? Xo'sh, re minor bitta bemolli bor. Xo'sh, re minordan keyingi demak tonallik sol minor. Sol minorda ikkita demak alterasiya belgisi bor, si bemol, mi bemol. Xo'sh, soldan keyin do minor, fa minor, si bemol minor, mi bemol minor hamda oxirgisi la bemol minorlar kirar ekan. Bular demak la bemol minorda esa 7 ta bemol alterasiya belgisi mavjud. Kerakli tonalliklar guruhini sichqoncha bilan tanlang, natijada barcha ro'yxat yopiladi va to'rtburchak maydonda tanlangan tonallik guruhining belgisi paydo bo'ladi. Misol uchun biz bemolli major tonallikni o'rnatishimiz kerak. Shuning uchun biz ro'yxatdan major flat case guruhini tanlaymiz. Natijada case signature setup maydoni ushbu shaklni oladi. Demak, ko'rib turganingizdek, demak bizlar tepadagi vkladkadan o'sha kerakli tonallikni tanladik va bizga o'sha major flat keys, ya'ni bemolli major tonalliklari chiqdi. Va nihoyat so'nggi yorliqni ko'rib chiqamiz. Score information setup, partitura ma'lumotlarini sozlash. Ushbu yorliqning tegishli maydonlarida siz musiqiy asar haqida turli xil ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Uning musiqiy matnlari quyidagicha bo'lishi kerak. Title, ya'ni asarning nomi, composer, kompozitor, bastakor, lyrics, qo'shiq matni muallifi, copyright, mualliflik huquqi, other information va boshqa ma'lumotlar. Demak, shunga qarab ushbu yorliqda asarning bo'sh sahifasini yaratish ham mumkin. Ya'ni ehtiyojga qarab ushbu yorliqda asarning bo'sh sahifasini ham yaratish mumkin. Buning uchun create title page matnining yonida joylashgan katakchani belgilashingiz kerak bo'ladi. Demak, strelkacha bilan ko'rsatib qo'yilgan o'zi. Demak, bu yerda bizda agar belgilaganimizdan keyin, demak, e'tibor bering, quyidagi holat paydo bo'ladi. Ya'ni bizlarning asarimizning nomi o'sha yana bitta demak alohida bitta satr paydo bo'libdi. Bu yerda asarning o'sha bo'sh sahifasi bizga avtomatik tarzda yaratib beribdi. Ya'ni bizlar alohida bitta qog'oz olib uni bitta belgilashimiz shart emas, o'zi avtomatik tarzda bo'sh sahifa yaratiladi. Barcha amallarni bajargach siz hujjat sozlamalarining pastki o'ng burchagida joylashgan create, demak ana bu yerda sozlamalarning eng pastki burchak eng burchakda joylashgan create tugmachasini bossangiz, ushbu tanlov natijasida quick dialog
Quick Start Dialog oynası yapıladı ve onun önünde Civil Civilization'ın asosiy oynası açılar ekan. Xoş. Demek ana bu demek sizge belirgen ritmik maçlarını bir, demek özleriz uyga vazifa kılıp beraman bu ritmik maçlarını bacarışınız gerek biladı. Demek bu oddi damraka bir karargan tam ölge asoslangan. Yani harpte demek ölçüde harpte notanı karsak çolup icra etiş talap kılınadı. Mesela demek boştan fakat notanı sanayımız. 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham. 1 ham, 2 ham, 3 ham. 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham. 1 ham, 2 ham. 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham. 1 ham. 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham. 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham. 2 ham. 4 ham, 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham. 3 ham, 4 ham, 1 ham, 3 ham, 1 ham, 2 ham, 4 ham, 1 ham, 3 ham, 4 ham, 2 ham, 3 ham, 1 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham, 2 ham, 4 ham, 1 ham, 3 ham, 4 ham, 2 ham, 3 ham, 4 ham. Va hokazo demak keyingi mashqlarni ham demek sizlerge uyga vazifa kılı beraman. Bu maçlarını siz uyda demek benim olul ritmik asarının ritmik görünüşünü aslan benim olul öküşünüz için gerekli bölge maçlar sonlandı. Etibor ingiz için rahmat. Sağ salamat bileyim.